Salamın. Yesi bağımdırma. Bana si bu ne sende? Nereden taptın bunu? Yedi batke uydulatı ver. Dadan mı? Tepakanın oyun tüpemeydi şu. Dadan lop sende sen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arpa. Peşin sakla mı? Dudun mu? Ne kapsa? Şu an sabilerin en çok zakısı var mı da? Güzel işitemse balık mı? Ya kaman yıkan da doğru kemede vey. Teyzem var. Ya öyle mi? Sabile bulmaktı bir mi? Ha buldu. Bana. Mazlaksi. Ma bulmak yok. Bakalım. Yüzüp koymak ya. Döpte tuşup gitti sakal arpa. Şu aka karta ba. Bankaya baktık vakit yok değil mi aka? Şunu yüzüp koymak ne? Şunu yüzüp koymak şu. Şu sizlerni bankaga bardan vakti yok da biz erkek koyduk. Benim banka mı? Küçük banka. Dükkan mı banka mı bu? Banka. Ha, ben de basa. Kart ben de bakan bilen mektup numar hotunda aka. Bicara qanday qilamiz? O'zining nomer bekitiliqi kart qo'sa oldu. Yüzüp Bak. Kızıl çay içme. Balları, meni olmak bolurum. Bugün bir gün kompüter oynuyorlar. Hem de bola, kirib uxlamayman. Umra koymayla çöpe, bırak mektep olmalı Evet, mektep bağımda yok da oynayordan gitmekle. İşki göz. Sizlerge kerek de balları. Kındak deysiz apa, çıltıp durayım ama. Bana nasıl kızılçılık sizin tatlı atıcım o? Benim kızım da. Kolay balları. Evet oyun sağlamcı boludu. Kompüterini oğlanmaydı. Düşüp muzdek sıdı yüzlerine jüp uxlanamıyorlar. Anı kızı kerik yapatma. Kadirdan, he? Apanlarının gibini alışınlar şartçı mı? Yat deydi yatışlar, kop deydi kopisler balam, he? Dodam ya, mümüzün zengosu olmasın mı? Bu ne degine Kadirdan? Ben apanı kokanda? Ya sizden çıraylığa ben kokuduğun çıray, görünük hemen de. Bu da aşağıya kalkan olsa, kompüterini sınırı tatlı etmeyecek mi? Bana da dananı açığını keltirip koydunlar. Hop buldu mu? Ay buldu kapılmana. Boptan da 5 minut oynanlar. Cip yakşı. Ballarının gibi koluğunuza şunda yıktı da. Kapıp ketide ketmedi mi? Ne iş kapıp mı kudayım ben? O bir herkes durup kodunun kokusu kanda okudu da bu can. Vay Salih. Nenin koktu diyen gepini kıldı. Gepini anlaydıganın gepini kıldı. Şu kodunun gibini anlaydı diyen gep kokudu diyen gep. Sizden çıkamadı diyen gep. Makaran Salih. Kotunun gepini anlasa renk tizile diyen gep var. Tam bilelemci mi? Hatta bunda gep yok. Qanday gep var? Bunda gep var. Anladın ha? Er küllese öy tüzüler. Hotun küllese öy büzüler. Eslaşta. Pek olmakçım olasınız. Men deymen Salih. Mushu haqlarinkilik xotundan qo'rqidi degan gapiga to'z qarshiyman men. To'g'ri.
Bu qo'rqudi, qo'rqmaydi degan qanday gap deyman-da. Shundaymi? Kimning gapi to'g'ri, shunga gapni onsi bo'ldi-ku. To'g'ri. Kimning yo'li qo'ysa, yo'l qo'ysa bo'ldi-ku. Endi aqlingizni tepasizmi? Katta demalam ekansiz? Ha, at şirketga bormayman. Biroq atlikka mehribon Anna bilan birga doktorxonaga berib bir og'riqni yo'qlaymiz. Shu yerga borma. Bunda bir ish bormi? Do'konda mal ozlab qolib ketdi, men bozorga kirib mal chiqay degandim. Bu do'kon kimga qarab turadi? Sabit qarasa? Sabit bo'lmasa, qanday turibmiz tamam. Dadamga deylik, dadam qarab tursin. Qiziq qilasiz jumosiz. Dadam shaxmatlar o'qib, do'kon vashan qilib taqcha. Kim qaranda olsa? Shunday. Qaraylik. Voy. To'g'ri? Voy. Yarasizlar. Agar bog'i boldir do'kon yaxshi qarsanlar, sizlar ayrim mukofot bor. Rasman. Chatoq Kelishib yo'q. qolsa. Kelishdik. Çoğulda kadırdan aksi, asanısı, çıksıya gül de karaydı. Voy. Shundoq yerib ketma bugun. Siz kirib aram eğrilen bo'ldi, men hozir kirma. Bundoq bo'lsin, uxlaveray. Undaq bo'lsa, shundoq bo'lsin baldirim. Do'kon sizlarga qoldi. Yana o'ynaymiz deb taloq chiqib deb do'kon o'chib qolsin qadrdada. Voy xotirjam bo'laman dada. Aka, mol chiqmasin. Mana men sen pul chiqmasin. Mush do'kon qara, hisob shunda ustog'ashqa pul tutmaydi dada. Albatta. Hisobdan chataq chiqqansizlar qizim. Voy, bu dada shuni demonstramsan. Shunda dada. Yana bir masala qizim. Mushlarga nisi olganlar kirdi. Ularga daftar yozishga o'tib qolmoqchiman. Ha, ma'qulda. Anchon bir masala. Mush tatliq turimni jiqiga basamlar, ishtiyonlar, tutiliblar. Tamoq yeramas bo'lib qolsa. Voy, dada buzoq qara. Oram birda shikilni yeymiz bo'ldi. Dada birdan 2 dil yeymiz. Undaq bo'lsa qadrdan agar yaxshi savdo qilsanglar, kashtimaslarni mukofotlayman. Rasman. Ras? O'sha? Avaylab menga dada. Xudo qo'sh. Ketdi. Yaxshi hisob qilaylik. Dada, kitob o'qiyapsiz? Oy. Kelinglar. Oy, bu ishkinglar. Tozda kasinib safar ne ko'p ketdimdi? Voy, dada, chiroyli qilib ketdinglar. Voh, birdan to'g'ri kelmaydi bolam. Rahmat dada. Mehribon Anna kollektivi bilan dada doktorxonaga berib bir og'riqni yo'qlamoqchi edik. Shunlashqa apamga ruxsatda. Oy, bolam, bundaq yaxshi ishga albatta ruxsat. Men bichumush xotinning siziqdan chiqmaydigan bo'g'olaymikin desam, endi bu uyda birsimizning shundoq bo'g'ini yita deb qoldik. Allah. Ali inekning balisi char quyruq deb, Salimichi sizdan qilishmaydi. Oy, charchaq qilmaydi, charchaq qilmaydi. Bizchi agar tushib ulgurib kelamay qolsa, qarang, qozonbishi qarab qo'yinglar, ha? Oy, mush Soli boyada bizga qozon beshi osham dedin, ha? Biroq dada, Solibog'u bozor molga ketgandi. Do'konga bolla qarayotdi. Shundoq. Axir menim Solida qilib qo'ydigan bo'ldingda qizim. Xotirjam bo'ling dada, qamoqni yetib, qo'lini dinlab tayyor qilib qo'ydik. Faqat siz baloq uspasangiz bo'ldi. Bolam, shundoqdimi? Qozon beshi qilib cho'mishini tutadigan gapda. Bırakın çimiş tutmaysanız hiç olmaydı. Qusunglar ichib keschu ichib yeveringlar. Ma'qul. Qarab turinglar, ma'qul. Ma'qul, berib kelinglar. Sizin qarşınız. Oy, ne bo'lib ketdi bu? Dada. Mana shu Solidan bo'lgan biz yerim kilo qo'yay degan. Shuni bo'ldi. Bunlar etdiyen tiyip ketdi. Yerim sapırım batı da. Ey, qara, inkasrab tuzigini. Na, aj soatga munavrislarsan. Dodam ne ketdi? Dudam etken mal şey ketdi. Bir narsalar siz qarab dada. Men birdim olmayman qizim, dodamla olganmiz birda menda parandish pishdi degan. Bo'pti. Dodamla kes dab qo'yasizlar. Dadamizga ko'p so'z qilsanglar, mukofotlayman degan balons bir narsalar olmabsiz. Voy, bo'pti. Sodamlarni qo'llab qo'yayman. Ya bolam. Prenetni bir ikki nag'ini
12'den çaş parçasından birini ya. Apranig'inden biri. Çıkışlar bekle. Ha. Kırıklasın bakalım. Baklaşsın boğan bolsa, bak kızım. Kelam. Kırıklıdan. Oy. Besin paçok diye. Mayli kim bilmiyor tamam da. Bunda qilaylik. O besinlik seg'izni bir deylik ha. Oy yamanlığını qara, yamanlığını qara. Besim qancha seg'izni bir ne yaptı? Qasabni go'sh atsa. Yo'q, to'shbog'ini beg'irib ekandik. Maqula bolalarım ha? Oilada ham. Qacharmiz. Bah. Assalomu alaykum. Aleykümselam. Bana dükkan bugün sırtlarga kaptı ha. Biz va 100 ko'yda ochiq sotib shunaqa bir tabriklab yo'latamiz. Mana. Sizli insanlar bo'ladi kap adam. Her 100 ko'yluk sotanlarga 10-20 ko'ylukdan birini insanlar yana bunu dükkan yemetmanglar. Senin bu olsan chiqib tura. Voy balam ben şu zerikib ketib chiqqan mashalga. Voy, voldos kirib televizor ko'ra bo'ldi. Ey, o nimalarni toza qiziqi yo'q qo'yib ekan. Ha, abisiya kompyuterda o'yin o'ynab boqarsan. To'g'ri. Ben oyun oynayım. Bu nimalardagi o'yinni emas. Ben og'inamnikiga berib shaxmatimni oynayım. Hada. Avaqlar. Batıqlar yaxshi qaranglarmi bular? Az avaylab maqatma. Ma'qul. Voy. Kelinglar bolalar. Bir xush xabar bor. Ha? İmtihanı 100 numara sınavı kızım. Voy yo'q, internet teklisda chiqmadi. Ha, bo'lsin xush. Voy, opa, bizga bilan dukkan sosini 600 so'mdan shiryapti. Oy! Juda yaxshi. Shunaqa dadam bizga 10 ko'y pul bilan Ha. mayli kishliklar mukofotga berdi. Yaraysizlar balam, yaraysizlar. Balar, qo'llaringlarni yuvib kirib, tamoq yanglar balar. Saqalanlar balam qo'saqlarga ichib ketdi. Bek aqlchimi bo'lishkisi. Assalomualaykum aka. Bo'lmasa soqam ey. Voy bu. Boshdan yo'qolib ketgan bormi jinda? Voy, og'idamni ketdim shu xona qoptimi. Unda uzab qo'nmas soqam uy yo'q odam deb. Bunda Bodir yenib keldi. Bu bir ish bo'ldimi? Boshqa cho'nish yo'q. Maqaramsa maqara. Nima bo'ldi? Ma fuqarolarning do'konini qaritib qo'yib, bozor molog'ini kessan, va yolg'on yuzini tutsin. Allah. Shundoq achchim kirdi-da. Usta aka, bu pulni bizim maliklar bermidi. Bu shu sirtni kirgan bir xirida berdimki. Men surishni qilib boqaymi aka? Bo'ldi. Surishdimi, qilma. Eng yaxshisini ko'ydirib bersam tugaydi bo'lish. Tut aka. Ne qilsa buni? Bu ishintimi? O jinim soqqom. Bu yolg'on yuzim ishlatsam, boshqalarga bersam, ugal bo'ladi. Voy, boshqalar bermayman. Yanchiqimni sepib qo'ysamda pulodek, jimam aka, yag'an bo'lsinmi? Kelar bu kuylasam bo'lmaydi aka. Faqira. Ma ishmishat qolsa uyga kirib gapirishmoqchi bo'lsam ha. İnanma ağzını sertmiş kılıp çöncüme aka. Demeymiş. O sirtni turib bizni kutadi. Kızık etmesin. Ma qara dadam shunda ansirdi, birsi uyga 4 kun qonamdi ey. Boşu mimar kağalık qanday qilib 20 kilometr 100 kilometr qona yerimizda. Bizni o'zi yuzim bak nepizmi, men turaversan sen ha. Estağfurullah. Ma dadamni kiraman, ansirab o'tirdi lekin. Shunda dada. Yaxshi. Buradaki ishlar saytda. O do'kon qarab turgan bo'lsa, mush ishim bo'lmaydi mana. O kichik boshqa aldab ketganga. Hapa bug'una aka, Yo'q, ishlar qilmayman. saytda men bag'a Bo'ldi. Ish yo'q aka, o'sha ishlarga nima Pul kerak bo'lsa ishni olsa saqam bo'lmasa, ha? Hay. Seni. Qara dada. Bugun qadrdon bilan Baxtiyor do'kon qarab asqatdi degan gap. Dedim bo'lsa yer bilan. Dada? Biz ustiga chiqib kompyuter o'ynasak bo'lamda. Bo'ldi, qozdirib bo'ldi. Bugun bir asqatdinglarda.
Bir saat oynanglar cuma. Yaxshi. To'xtanglar saqlarim. Sizlar deydigan gap bor. Ne chiqdi? Bakliya, qadrdon, to'xtab turinglar. Oy tova. Bu 30'unu aşağı oğalı mı? İşlavla oynamdık adam değil. Vay dada. Bu oyunu var o işte boyutlakla oynayan oyun ki. Ay tova. Tazgı takak tepilmeyendek bunun bir kotun tepilmeye kaldı dese. Tova. Hem de ininiz cubacı dekse durmanken kotun çıka. Oy balam. Tövün kim geldi ki tosun boytaktak. Bir ömürlü şu boytak ötep bitemdikin de ensireymen digine abuladı. Ondan bu köpler da. Evet. Çokum çıkıdı. Assalamu alaikum. Yaxshi. O'tiring balam, o'tiring. Sizlar paranglashqach o'tiringlar. Men bir choy yakiray, ya? Oy bu sizni avvat qilib. Yo'q, hech qisi yo'q. To'yga to'yqanjaz yo'qlabmi kelamdim. Yaxshi turayotqansizlar? Vay yaxshi, bek yaxshi. O kunlarga ko'z tegmasin digine. Biz kellanın nima armoni var desa. O'sha keyingi 4 kunimizni xo'shal-xo'ram o'tkazsak degan gap bu. Yaxshi bo'pti soatga. Sizlar xotirjam bo'lsanglar, sizlardek fuqaroni xizmat qilish uchun kelgan bizga kadrlarni baxt xush bo'ldi ekanmiz. Shundoq. Voy sen sen kelgandan beri mahallimizda cho'ng o'zgarishlar bo'ldi. Voy boschu, senada kadrlar bundan ko'p tushsin oy. Rahmat soatga. Bir zindiyasi atibaldek o'tishibdik. Muhammadjiq yordam qildingiz-da. Voy men bilan xo'shlashqini kirmagansa? Olma bagap. Ma buya kelgili bir yildek bo'lib qolibdi. Mening qaytirgan vaqtim bo'lib qoldi-da. Sana bek ko'nib qolib kelmaysiz qara. Men sizlarga chidamayman-da. Bu gapni deyishmayli. Televiziya stansiyasilar bizim mahalliy karxanachilar ziyorat qilmoqchi ekan. Onunla yaxshi nomzod deb bering deb meni izlab kelibdi. Uni men bizim mahalldagi zamoniy parni qurgan Likukamni, ataqda sayt rayonini ochgan Baysankamni ko'rsatgandim. Onundan boshqa siznecha kimlarni ko'rsatsak bo'lar? Oy yana bir ko'z oldimda turmadi oy. Salikamnimi? Oy, Davudning qotammi shundoq ko'z ko'rinyapti-ku. Ayollarning to'kisini unutib qolmanglarjimi? To'g'ri. Bu atmosfera bektirishganjimi? Shunda choy ichinglar. Oy menmichu shuni demoqchi edim. Potam yaxshi bo'lib qolmasdan, mushu mahalliki ayollarning ulg'isi deyishga bo'ladi. Oy ziyorat qilsam shuni ziyorat qilsam bo'ladi. Shunda mush yo'g'on korxonalarni ichib oldinglar. Mana mush mahsulotmi shularningki? De. Mushlarni sizlardan bo'ladi-ku. Başladık. Yaxshimisiz Fatimada? Ukam yaxshimisiz? Siz bu korxonani qurib, nurg'un ichki tutganlarni xizmatga o'rlashtirib, jamiyatning yukini yengiltibsiz. Bundan hammamiz sendan xushal bo'ldik. Unda siz bu korxonani o'zingizga tirishchilik orqali qurdingiz, shundaqmi? Shundaq desam bo'ladi. Men endi o'zim boshlang'ich maktabni bitirib, tikuvchilik kasbini o'rganib olgan bir oila ayoli. Mush korxonani kengaytirish bo'lsa, mening bir shirin orzuyum deb faqatla. Bu orzuyum shu partiya hukumatning nurg'unlig'a yaxshi siyosatlari asosida shundaqla shuni alga yetkazish xizmat gruppasidagi
mudirmiş Hamid ukamizga o'xshash nurg'unga yaxshi kadrlarniki bizni yaqindan qo'llab quvvatlashiga yordam berish asosida bu orzuyimni amalga oshdi ukam. Shu munosabat bilan mush ekran orqali hammanglarga rahmat aytaman. Ko'p rahmat sizlarga. Rahmat. Qo'llinglarga. Undan keyin mush yo'ldishim Davudga rahmat aytaman. Voy, Daxmish Davudkamni biz ziyorat qilib boqaylik. voy, nima? Voy, yaxshimisiz? Siz shu ma'lum tikuvchilik korxonasiniki direktori Fatima adamninki yo'lchi bo'lib kelsiz. Yo'lchi bo'lmayman. Endi shu bizniki korxonaniki men bosh lideri. Bu direktor bo'ldi. Undaqda mush bo'lsa sizdan qanday yurak so'zingizni anglab boqamiz. Bay yurak so'zim. Yurak so'zim bor. Nima deyapti? Biz qurdik. Korxona qurdik. Bir-birimizni qo'llab. Endi ketib boramiz. Ketib borgandan keyin to'xtab qolishni xohlamaymiz. Ham biz shuni tirishimiz. To'xtatmaymiz-ku? Mamamiz. To'xtab qolsa chataq chiqadi. Siz ayolingiz buniki qanday qo'llamoqchi? Voy, dashat qo'llayman. Voy, qo'llagandimi alomat qo'llayman. Burun men bir qo'llagan bo'lsa, men ikki qo'llam bilan qo'llayman deb hech qilmayman. Endi arzuyim bor. Bo'ldi deysiz. Sen bilan bo'ldi. Bu arzuyim mandaqchi. Men bir qo'yishga qoldim. Mana shu sho'purlik kinishkisini bir hal qilaylik. O'quvchi. Sho'purlik kinishkisini ilib olsam, endi shu bizning Fatima, xotinim ayol. Men bir mashina bersa deyman. Aytsan qo'y. Yaxsini apirma. Voy, qarana, yaxsini apirma. Qo'llaydi bu meni. Ha? Ikki balamni olsam emasmi? Meni qo'llaydi bu. Men shuni xas sho'pur bular. Hamma shu korxonamizga akilib, ishdan tushirib, bunday akitib qilsam, bexatar bo'lib ketdi. Shundan xas sho'pur bo'lay deyman-ku men. Shu arzuyim bor, amalga bir oshirib olsam deyman. Bo'ldi, o arzuyingizni amalga oshib qilib, sizlarning korxonanglarning buningdagi taraqqiyotiga zo'r umidlar tilaymiz. Rahmat sizga, rahmat. Hamidga siz kelgan bir yildan buyon tirishchiligimiz ostida xeyli ko'p natija borlik deb tushunapman. Men faqat bir kishi burchimlarda qildim. Bu yerlik partiya hukumatning nishatga rahbarlarning natijasi. Bu yerga har bir xalqi meni hayron qoldirdi. Bularning bir oylik ishlardek inoq ittifoqligi, uyushchanligi, tirishchanligi meni bakli ta'sirlantirdi. Mening bu yerga ketgan vaqtim mos qoldi. Rost aytsam faqat loyiqligim yo'qdi. Bo'ldi, sizning yana kelishingizni ham shundaqlab bundan keyingi xizmat natijalaringizga zo'r natijalar tilaymiz. Sizga. Ovozini bulbulda qo'ydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yo Allah. Bizning malni arboblari. Ammo televizorda Allohma so'zlayotganlar juma. Ya. Qanaqa qirg'an ishimizni so'rayapti. Shuni da qo'ydi. Ama Davud adaş ile alamet sözü vertin cimaylık yerine. Vay oturlukta bir yerkege aktında az kaldım ha gözüm gıllık yaşka bir jıkılıp etkili. Gözüm gıllıkını yaşka geldim jıkılıyorsan mı? Sözüne sen kısık kaldı. Uzurak sözüne bulsan ben mi jıkılıp ettim? Ya endi ziyan tattık diye gap kim o? Jıkılma kelsa qanday gap bu? Ya onca gap ketmanglar adaş ma Davud agına bu intayin kayılman gap degan. Ama yaxshi paran qiladi. Men uyga jıkılmadım men. Ha oturlukta men shopursam ayolim to'shimaydigan yere eşek jıkıldı. Manim deydigan rost to'shaymi jumada? Voy, buyur, sen qasam ichib bilmadingmi? Bo'ldi. Kichikgina ishqim qasam ichamda. Ishangina to'shaydi. To'shaymi? Men sana qo'yadi. Men aytdim boshlab, hali shopurlik kinishkisini endi o'qishni boshlayib o'tman. Davud adaş sen şopur olsan deme ayağının şık kişip kaldı o deme. Sen şopur olsan yolda uçup gitmeden çivillağı laba vurup masan o deme. Ya sen şopur olsan da işe karını kendi kalsan o deme. Sen şopur olsan yolda katanlık görsen maşını götürüp etkizap koysan. Kaç faiz oldu. Xo'sh, kichonlar bu yoqqa qapsizlar. Ha? Manda gap adash. Ben sen ka uchimiz azaq kichik maslahatlashgan. Ammo saatdan menda meni oqsoqol tursa, to'g'ri maslahat beruvchi, bir maslahat chiqayli degan. Yaxshibdi. Obdan bo'pti. Sautgan bormi? Ben başımı Assalomu alaykum. O'tir. Nima? Saltada? Aha. Apam ko'rolmaydi.
Apağını ben hoşuna çakırıp çıkartken bulam. Azı kirip bulam. Ankışıma bir çak uyar. Oy bu silahını kaysaman uçurup geldi. Oy bir ondallı bir yer ya. Bandaş, bu işimiz bir işini sizden mesele sağlık kelgen. Bandaş aksakal. Biz karkanışı birleşip Muşu elmelide çoğurak bir meşrep kılayım iken degendik. Şunu kanday karayısınız. Bunu pek yaxşı oynatmışlar. Oy bizim için bir meşrep çıkını kalkan. Bunun üstüne bunu Hamit Ballamaya hizmet vakti toşup parçalı tuturdu. Oy bu elmelide çıkını bir obdan kılıp uzatmayımız mı? Onda olsa biz bir mafık bir vakti bekleyelim bulam da. Buludu. Vakti belgileydi. Şuna ondan ötüteydi. Anda olsa Savutka, köngülünü hatırcap kıl. Sen köktet meyveciyle meningdin bolsun. Yarasa. Ben bir çoğura semiz kaldım bir soybetem değil mi? Sen kılıçla değil mi? Ben qarab turmaymi? Men shu mahalning nomidan bizning o Hamitovimizga bizning karxonada nochi tikilgan kostyum burulkidan bir qurni xatir qilib o'tirish. Yaraysa mana. Falan bunu pek yaxshi o'ylab tashlama. Shunda qilaylik. Adaş, xotiningni so'rab ishni qil. O'zingga o'xshatma. Bir qo'l kostyum burulki tikib beraman deb berolmay, so'nglikni sappanmay. Hürmetlik mimarlar. Bugün Beysen, Likün, Patem'de uyuşturgan inaklık, baraverlik meşrupi hazır resmi başlandı. Bak bizden davet mı? Bek tırışan bak gitti. Başına tırışanlığa bir çabak çiletin. Amise mimarlar. Yigit bişige söz vereyim. Baş. Hürmetlik meşrep ahli. Bugünkü bu inaklık meşrepi, hoşallık meşrepi. Bunu lekin parnikni kalbini kurup Dəstəvidlə 3 milyonluq toxtamlı qolğa keltirdi. Ayollarımızın boş gelmedi ki mi? Bunu Fatih mahallimizde bir kiyim tikiş karxanası kurup çıktı. Kaysam olsa sayat onu içip tağlarımızın tonuşturup atıdı. Bizim mahallemiz için çok bir şeref. Ondan başka yani mahallemizde öz adamlarımızda asas kıygan bir sanat ümidi kurulup çıktı. Bu bizim mahalleye nispeten pek hoşallık değil. Ben bu yerde ağırlık yurttaşlara vakaleten partiya, hükümet bizden hizmetimizni kılışka etken Hamit Balamga rahmet etmez. Bu bizge nurgun işlerini kıtmadı. Köp meselelerini hal kıldı. Bana hem bu yigitimizden hizmet vaktimi toştu. Şu münasebet bilen bunun rahmet etmez hem üstümüz. Yoksa bugünkü şu meşribimiz başlansın. Ben yarim kuhamali Kol filipkiler yarim Ey Allah ver Uydu bir kuhamali
arzun bavoy. Yigit beshi ma'lum bo'lganki, Turg'un tog'ay ijozat berilmay turib so'rindiki, menchularga qalaymiqan so'qqa takkizdi. Uning bu adabsizligi uchun jazolab, so'rinakliga ibrat qilishinglarni so'rayman. Voy, poshsho. Hay! Turg'un tog'ayni darhol tutqunni yak takkizmay bishaka kiringlar. Kela. Kela apa çay. Bolam. Nay. Fatem sog' salomat qaytib kelganda bolam. O saq salamat qaytib keldi shu vaqt sal kashf ketdi o kelishchu. Shunisini qishin kiramidik deydi. Ötügen bilib bir kirib chiqsam bir salom qilamiz desak, Beni xavrin var, işkirdin yoksa hala kaldı, yoksa üskünlerini diye kuraştıratmasa teknik, şu teknik dedi rast. Aşta kiti dikedine, şu amalı aşağı kiti kaldı. Mehmetciğim Karabalam, Guncan bile mesletlişip, sizlerini bir tebriklep, bir vaqt tamakka bir çakırayımki dep kiriredim Kara. Tamakını üyediğimsek mi? Olar? Şunda yaxşı işler bu vasıta bir hop görünüsen go. Ya, hop ama? Bir iş bulmağında. Vay ya, deyinazın yaxşı hem de. Da yaxşı. Apa? Rast gelmem deydi. Sen aş öyde qandarak duruvatsan. Oy bolam, ben şunda yaxşı ötüvatım ben go. Ben seni qaytırıp gelip. Özüm bakayım ki. Kopa. Turg'un tog'ay, bu rostmi? Hurmatli yigit isi, bu yolg'on gap bu. Men yugash adab tursam, uni satqinlik qilamdim men. Hurmat qilyapsizlarmi? Undaq bo'lsa, uni oqtiringlar. Voy, nimani oqtiribsan? Mana. Hey, Turg'un. O sen yana şu naq maydonda mal bilan tutulup, yani ixro qilmaysan go. Bu qanday kelib ketdi bu? Nodiki qo'ya olmagan chiqimga. Tova xudoyim. Ras. Qo'shqibma isim chiqartgina. Bu bizma choyxonlik endi bir olmayapti. Bir tal olib qaptga shuni ilib ayolimga yadab bersam, manqisinib o'zingiz yag'ada bir itib deylik olmi yo'q, qayerga kelganini uqmaymiz, xuddi ikimiz izlab qoldik uni. Qonolib yanchiq chiqib qoldi. Yanım şu malı bilan tutulup turibmi? Yolg'on gap qilyapsan go. Poshsho! Hay! Buningga ig'irlatib, to'sqon taptidan 5 na so'g'at qilinglar buningga. Ustoz olmagandı. Voy! Qo'shqibma isim chiqartgina. Voy o'g'irlik qilmayma. Voyjina. Voy! Ijro qildi. Yaxshi. Turg'un tog'ay. Endi tovuq qilgansa? Voy, tovuq qildim men yigitni, shu tovuq qildim. Ikkinchi buna satqinlik qilmayman. Unda o'zi ijozat o'rniga bor. Hurmatli yigit beshi. Mahallamizning bir necha chaqchaqchilari chaqchaq yugurlarni yeb ketdi. Ijozatmikin. İcazat. Texim yaxshi ishamasin bu, qana. Ansa barhab, sen boshlab tagin. Bo'ladi, chaqaya. Rahmat. Hemen başlayıp berek. İlgirikin pes, ilgirikin çüpey, zaten ilgirikin 10 tim pulunun üstü tik durduğun işki bala. Suğu sakrayışın besişip kaptı. İşkime sakrayımız. Ama sonra deyden kim balar inip çıksa, şu miman oldu. O da işkisi tam çüp gittim suğa. Bozurgucu yok deydi. Ulan bir çoğdadımız ağrıp gelip bağdak yoklap basak sakrat kıl çıkıp kaptı çoğdadımız. Balığı nasihat ketipti. Zaten aralı gap kıldı. Su timi tuvatıdı zaten suni işke gap kıvatıdı aralı çıkılavadı. Ahmet. Dada, mana men.
Ya, mana dada mama bak. Gülzire. Mana dada ben. Ona bir iki vapsla. Dükkanını kim içi oturdu dedi. Mimallah. Hazır Gülçay oyunumuzu başlayımız. Aldığını ben başlattırayım. Gülçay aldım kolumga tutuşturum bek yolluk. Hem de aşkın uykunu kılma Davut orulluk. Cemal Şair'cim rahmet. Aşağı bir gel rahmet. Ne? Xeyli oldu burader. Ben uykumdan uygunum. Meni horun degenin kişilerini çakma. Rahmet 39 kız ya. Hoş qadamsa Mashraf aka Gulchayni davomlashtirdi. Endi men bu Gulchayni endi tutdim endi shu. Qo'limdagi bu chayni sana tuttum vay Fatem. Gulchay bilan tutaymi bir piyola choy Fatem. Mağam bir ilham kelyapti. Menmi bir koblet qo'shaq deb baqay. Allohga jamol. Qaynig'icha cheyingiz. Men turaymi qishida. Uxlab qolmang choyni deb, yana o'choq beshida. Bu Gülçayni Yusufcan'ı tuttum. Vay rahmet. Assalomu alaykum hurmatli Mashraf aka. Sorunumuz nəhayət yaxşı qızıvatıdı. Bu sorunun hürmetinden hem şerifinden ben ilhamlanıp bayam tezlikte bir üç kollu şiiriz koygan şunu okupasam qanday Savutka? Savutkamga xotirjam so'zlarga so'z qatidi. Boqaman deb xotinni koni bo'ri satidi. Salih Dalla o'qatchi bozor ichib tonilgan bu dunyoga kelganda bo'ri qili tug'ilgan. Ey Enever şairkam endi sincha ishmisin? Hayajonda she'r o'qib ming'iqqan tushmisin? Biz Ferhatni so'ligan qo'tan degan so'loqqa qo'yiversak xartildab dum tushidi tamoqqa.
Әмісі мәшрипіміздің қайыз бойынша бір пәді ұйғырчы ұсылыны башлап, мәшрипімізді раста бір ұздатпаймыз ма? Gülüm gül yar emes mu vay bağım gülzar emes mu Gülüm gül yar emes mu vay bağım gülzar Hüsnü yaman digerler özü veyran emes mu Gül yardan vay boylarımza Hüsnü yaman digerler özü veyran emes mu Gül yardan vay boylarımza bayda Söze tumma keygelle vay seten bir dalla sügelle Söze tumma keygelle vay seten bir dalla Ayda şılda kep bu yuva Jürek bağını ezgelle Gül yarhan vay bu